Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli Doktor Ali choylarining iste'molchilari, siz, biz, barchalarimiz kutgan onlar yanada yaqinlashdi. Joriy yilning 13 dekabr shanba kuni soat 10:00 da Doktor Ali salomatlik bog'ida navbatdagi barchalarimiz kutgan Umra safariga 2 kishilik yo'llanma aksiyasi g'oliblari aniqlanadi. Aksiyada ishtirok etish shartlari hali hamon o'sha. Siz Doktor Ali choylarini telefon raqami orqali qo'ng'iroq qilib, yoyinki bevosita Doktor Ali salomatlik bog'iga kelib xarid qilgan bo'lishingiz kerak. Ismi sharifingiz, manzilingiz, telefon raqamlaringiz yozilgan ushbu anketani Latatronga joylagan bo'lishingiz kerak. Ushbu kuni Doktor Ali brendi ostida ishlab chiqarilayotgan barcha mahsulotlarimizni 50% lik chegirma asosida xarid qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Azizlar, shoshiling. Vaqt juda oz qoldi. Eslatib o'taman. Umra safariga 2 kishilik yo'llanma aksiyasi g'olibini biz siz bilan birgalikda 13 dekabr soat 10:00 da Doktor Ali salomatlik bog'ida aniqlaymiz. Alloh taolo kimniki o'z uyida mehmon qilishlikni ixtiyor etgan bo'lsa, shu kuni shu aziz insonimizning nomlari zikr etilinadi.